Hozir Femes Sahroda ochiratib kutib turibmiz. Kuni kecha bo'lgan voqea. Ikkita musulmon birodarimiz ochiratib kutib olamdan o'tib ketgan. Ha azizlar, bu shu achinarli holat shu musofirda bo'lgan va kimning qo'lidan? Biz o'zimiz musulmonlarning qo'lidan. Femes Sahroga kelamiz, ochiratib kutganda patent olish uchun hamma yuguradi, oldinga harakat qilamiz, bir-birimizni qisamiz, turtamiz. Ikki tomonimizda panjara bo'ladi. Shu panjaraning ichida qolib ketib, o'lib ketgan odamda ustiga odam bosib ketganman. Men ko'rmaganman, lekin shu holatni aytishdi. Azizlar, biz uchun achinarli holat bu musofirda. Biz o'zimizni musulmon birodarimizga zomin bo'ldik umriga. Nega biz buncha o'zbek, tojik va boshqa millat hozir aytmayman. Chunki o'zim tojikman, O'zbekistonda yashayman. Nega buncha befarosatmiz? Tojikistonlar bapesh deymiz. Men bu o'zbeklar, o'zbekmiz, o'zimizga bekmiz deymiz. Qani bekligimiz, qani bapeshligimiz? Mana shu befarosatligimiz, bir neyki bu Femesda poyezdda bo'ladimi, samolyotda bo'lmadimi, qayerda kutish ochirat bo'lsa, shu yuguramiz, oldinga yuguramiz, befarosatlik, bemadillik qilamiz. Men bu millatlilar bizni qadrlashmasa, keyin o'ksinamiz. Bizni hurmat qilmaydi, bir tinga olmaydi. O'zimiz sababini qilyapmiz-ku. Kelinglar sababini qilaylik, bizni hurmat qilishlari uchun. Odobli bo'laylik, til bilaylik, chiroyli kiyinaylik, pulni bir har narsaga, harom narsalarga sarf qilmaylikda, chiroyli kiyinib, muomala madaniyatimizni o'zgartiraylik. Xushmuomalali, xushfe'lli. Mana bu ochiratda kutganda iminni akkuratni, mana simpatishni turaylik. Astanovkadan e'tibor qilasizlarmi Rossiyada? Uzun bo'lib ketadi. Nega oldinga harakat qilishmaydi? Nega birinchi kirib ketdi deyishmaydi? Qo'pol bo'lsa, mana bu yerda Bahor kafe hojatda kelishadi, kirib ketishadi. Rasul madaniyat yo'q bizda. Biz shunda bir-birimizni eslatib turib, hayotda bir mazmunli yashashimiz kerak. Meni gapirganlarimni men shu tomonda qabul qilinglar. Meni tushunganlarga rahmat, kattakon, borlaringizga shukr. Inson bo'lib yashaylik.